Sırları kanalıge hoş gelipsiz. Men bugün sizlerge koltuk astı terlaşı ve koltuk astıdan keledigen türlü xil nohoş hidlerden xalos bo'lishini bir neçe xil uslublarını ko'rsatib o'taman. Birinci uslubimiz, bunun için bizge 3% perikis vodorod hamda yarım sekenden kamroq iliq su, vatni disk yoki paxta kerak bo'ladi. Bir choy qoshiq perikis vodorodni iliq suvga qo'shib yaxshilab aralashtiramiz. So'ngra qo'ltig'imizga bir kunda 2-3 mahaldan surtamiz. Bu qo'ltiq osti bakteriyalardan xalos bo'lishga yordam beradi. Endi esa ikkinchi uslubimiz. Buning uchun bizga bir choy qoshiq iste'mol sodasi hamda bir choy qoshiq suv kerak bo'ladi. Bir çay kaşık istimol sodasiga kaynatıp soğutilgan bir çay kaşık iliq suvini koşup yaxshilab aralashtiramiz ve qo'ltig'imizga sürüp çıkamız. Kuriganidan so'ng iliq suv yordamida yuvib tashlaymiz. Bu usul ham juda ham samarali bo'lib qo'ltiq ostidagi bakteriyalar hamda noxush hidlardan xalos qiladi. Uchinchi usul. Buning uchun bizga bir osh qoshiqda semechka yog'i hamda bir osh qoshiqda limon suvi kerak bo'ladi. Limon suvi bilan semichka yog'ini yaxshilab aralashtiramiz va kun davomida 2-3 marotabadan qo'ltiq ostiga surtamiz. So'ngra iliq suv yordamida yuvib tashlash kerak. Bu uslub ham qo'ltiq osti terlashini va qo'ltiq ostidagi turli xil bakteriyalardan xalos qiladi. 5-chi uslub. Buning uchun bizga limon hamda iste'mol sodasi kerak bo'ladi. 2 bo'lak limonning ustiga iste'mol sodasini sepib, qo'ltiq ostiga qo'yamiz va 10-15 daqiqadan so'ng iliq suv yordamida yuvib tashlaymiz. Bu uslub ham juda ham samarali uslub bo'lib, qo'ltiq ostini noxush hidlardan xalos qilishga yordam beradi. 6-chi uslub. Buning uchun bizga 2 bo'lak limon kerak bo'ladi. 2 bo'lak limonni qo'ltig'imiz ostiga qo'yib 4-5 daqiqa ushlab turamiz. So'ngra iliq suv yordamida yuvib tashlaymiz. Bu uslub ham samarali uslub bo'lib, qo'ltiq ostidagi turli bakteriyalarni yo'qotishda yordam beradi. Bu uslublarim sizga yoqqan bo'lsa, kanalimga obuna bo'ling va kommentariyaga fikr va mulohazalaringizni yozib qoldiring.